Lekin bitta ishing yurishib ketib qolsa, Har tomonlama ketadi. To'qqizinchi etajdan zarikda otasan, tushganda olti tushaveradi. 100 marta otasan, 100 marta olti tushadi. Lekin yurmay qolganda shu qo'lingga olib, mana shu yerdan shuni Qo'ysang ham qo'ysang ham bir tushaveradi. Tushadi. Bor narsa bu. Erkak kishini omadi shunaqa bo'lar ekanda, shuning uchun ehtiyot bo'lib yurish kerak deymanda. Ayniqsa yaxshi pul topayotgan odamlar ko'p pulga ishonib borish kerak emas. O'sha bular hozir уверен zarikda otyapti, olti, olti, olti. Ertaga shu не только otish, stolga qo'ysang ham o'zidan o'zi ham yiqilib qoladi. Lekin bitta ishing yurishib ketib qolsa, Har tomonlama ketadi. To'qqizinchi etajdan zarikda otasan, tushganda olti tushaveradi. 100 marta otasan, 100 marta olti tushadi. Lekin yurmay qolganda shu qo'lingga olib, mana shu yerdan shuni Qo'ysang ham qo'ysang ham bir tushaveradi. Tushadi. Bor narsa bu. Erkak kishini omadi shunaqa bo'lar ekanda, shuning uchun ehtiyot bo'lib yurish kerak deymanda. Ayniqsa yaxshi pul topayotgan odamlar ko'p pulga ishonib borish kerak emas. O'sha bular hozir уверен zarikda otyapti, olti, olti, olti. Ertaga shu не только otish, stolga qo'ysang ham o'zidan o'zi ham yiqilib qoladi. Lekin bitta ishing yurishib ketib qolsa, Har tomonlama ketadi. To'qqizinchi etajdan zarikda otasan, tushganda olti tushaveradi. 100 marta otasan, 100 marta olti tushadi. Lekin yurmay qolganda shu qo'lingga olib, mana shu yerdan shuni Qo'ysang ham qo'ysang ham bir tushaveradi. Tushadi. Bor narsa bu. Erkak kishini omadi shunaqa bo'lar ekanda, shuning uchun ehtiyot bo'lib yurish kerak deymanda. Ayniqsa yaxshi pul topayotgan odamlar ko'p pulga ishonib borish kerak emas. O'sha bular.